O'tirayizda berib yuboraylik bitta. Rahmat. Farruh. Qizlab kelib qolibsan-da. Qolganini uyda gaplashamiz, ikkalamiz. Bobur, xijolat qilyapsan-da. Sani ko'rib xursand bo'ldim, Farruh. Aka, bir daqiqa to'xtatib yuboring mana shu. Hozir. Kuttirib qo'ymadimmi? Ketdik, aka. Do'konga kirib chiqdingmi? Ha? Manga gazeta olmadingmi? Voy, unutibman. Olib kelaman. Qo'ya qol, o'zim olib chiqaman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, hozir chiqib ketgan yigit necha pul qarz bo'ldi? Yo'q aka, shart emas, o'zlari beradilar. Aka,